Bugun biza ilgari hech kim qilmagan ishlarni qilamiz. Lamborghini'ni gidravlik press bilan bosamiz. Devorlariga o'rgimchak odamday yopishamiz. Hamma yoni fil pastasi bilan to'ldirib chiqamiz. Basseynni milliarddan ortiq orbizlar bilan to'ldirib chiqamiz. Birinchi tekshiradigan narsamiz mana shu devor poyezdni to'xtata olarmikan? Bu devorning balandligi 6 metr va qalinligi 1 metr. Uni sindirish oson emas. Qani, boshlab berchi. Katta pishloq. Sani yomon ko'raman. Bo'ldi, yoqinglar. Poyezd. Poyezd ketdi, lekin devorni buzolarmikan? Voy xudoyim! Xo'p, poyezd bu devorni buzib o'tdi. Sal kechroq 5 ta KAMAZ uni to'xtata olarmikan, ko'ramiz. Keyingi eksperimentimiz uchun men mashina sotib oldim va katta rampa qo'ydim. Endi ko'ramiz, qancha avtobus ustidan mashina uchib ketadi. Qancha avtobusdan o'tadi? Nima deb Kamida o'ylaysizlar? uchta. To'rtta. Menimcha hamma 12 tasidan o'tadi va tekis o'rmonga qarab ketadi. Bo'l, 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 bo'l. U avtobuslardan teshib o'tdi. Voy qoyilmaqom. Forsaj kino-yu. Endi reaktiv dvigatel bilan. Aytgancha, birinchi mashina solishtirish uchun edi. Etish esimdan chiqibdi. Bu esa haqiqiy eksperiment. Ana kelyapti. Ana kelyapti. Lekin juda tez uchyapti. U yomon ham avtobuslarni buzib o'tdi. U avtobusning chetiga tiqilib qolgan. Qanaqa qilib haligacha turibdi-ya? Ey, Jimmy. Ha? Bu yerda parkovka qilish mumkin emas. Keyingi eksperiment uchun bizada 1 milliard arbiz bor. Bu juda ko'p. Biz Tarikni mashinasini vertolyotdan tashlab ko'ramiz. Bitta kichkina muammo bor, u hali buni bilmaydi. Qani Tarik, menga kamerani berib tura olasanmi? Nima deb o'ylaysan? Ayoda nima ekan? Bu meni mashinam. To'xta, meni mashinam. Mana bu iPodga qara. Mana, san parkovka qilib qo'ygan mashinang. Men ertalab uni o'shatga qo'yib qo'yuvdim. Bir necha daqiqalar oldin vertolyot uni terib oldi. Ha, sani mashinang jongina. Men Jimmyni bilaman. U akkuratni olib mashinani yerga qo'yib qo'yadi. Qani teparoq ko'tar. Teparoq Jinnilikni ko'tar. dodasi-yu. Davom etaver. Sag'albalarroq. Bo'ldi, yaxshi, yetadi. 3 2 1. Mashinani tashlab yubor. Voy, enajon, voy. Voy, enasini. Abjag'i chiqdi-yu. Parkovka qilganimdan ko'ra tekis tushdi. Endi ko'ramiz, Tarikni mashinasi tirik qolganmikan? Ey, Kris, orqaga qayt, mashina o'tdi. Sani mashinangni bachag'i chiqdi. Qara, sani bampering normal yursa meni urib ketdi. Yo'q, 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 mani asalim. Hammasi yaxshi. Mana bu narsa senga вообще kerak emas. Onasini emsin. Yaxshi yengillik bor, bu Tarikni mashinasi emasdi. Biz uni mashinasini terib oldik, bitta dalani o'rtasiga qo'yib qo'ydik va xuddi shunday mashinani olib vertolyotda arbizlarga tashladik. Nimalar bo'lyapti? Aytgancha bu meni mashinam Yo'q, emas. bu sani mashinangni kopiyasi. Sani mashinangni esa u anu Sen dalani menga o'rtasida yo'q. hozir yoqmayapsan. Endi biza poyezdni oldiga qaytdik va ko'ramiz, mana bu furalar uni to'xtata olarmikan? Bu furalar juda katta. Ular shunchalik kattaki, hattoki men o'zimni exoimni eshitaman. Agar poyezd yutadi deb o'ylasang, qo'lingni ko'tar. Ha. Men KAMAZlarga ishonaman. Undan tashqari biza bolalarni manekenini yasadik, ularga nima bo'lishini Xo'sh, ko'rish uchun. Chandlerni yopishtirib qo'ydik. San tirik qolasanmi, nima deb o'ylaysan? Bilmayman, Jim. Poyezdni qo'yib yuboringlar! Poyezd, poyezd, poyezd. Poyezd. Jimmy, poyezd ketdi! Ishtalik, bizga yaxshiroq burchak topgan. To'xta, to'xta! Hozir to'xtaydi. Voy xudoyim, yo'q! U yarmiga bo'lib tashladi. Bu yoqda faqat poyezd qoldi. Poyezd bu KAMAZlarni buzib o'tdi. Agar xohlaganda bir necha metrlar nari ketib qolardi ular bilan birga. Bizda. Voy yo'q! Mani jigarim! Mani jigarim! Unga nima bo'ldi? Voy, qo'llari uzilib ketibdi. Hech bo'lmaganda u osilib turibdi. Men kallasini qidirib ko'raman shu. Mana, mana. Ha, u bo'ldi, otvoq. Nima bo'ldi? Poyezd yutdi. Hamma rozi. Poyezd yutdi. Hello Neighbor 2 o'yini yaqinda chiqdi va shuni nishonlash uchun men uni ichidagi uyni kopiyasini qurdim. Endi uni ustiga meteor tushib ketsa nima bo'lishini ko'ramiz. Va shuning uchun men bu bolalarni haqiqiy manekenini yasattirdim. Uyga meteor tushayotganda uyni qaysi burchagida bekinish yaxshiligini ko'ramiz. Uyni xohlagan burchaginglarda manekenni qo'yib qo'yishinglar mumkin. Kiramiz. Salom, qo'shni. U haqiqiy emas. Voy, buni bagajga tiqish qiyin, ey. O'ylaymanki, xavfsiz joydasan. San uni divanga qo'ymoqchimisan? Yostiqlar uni meteordan saqlab qolishi kerak. Bu ishlash kerak. Agar uyga meteor tushayotgan bo'lsa, san o'tga qo'yganing yaxshimi? Meteor bu yoq tarafini o'tkazib yuborish Man kerak. rulda bo'laman. Endi ko'ramiz, yigitlarni qanchasi tirik qoladi. Meteorni tashlanglar. Mana u. Bu uchdan birinchi meteor edi. Qanaqa qilibdir Karl tushib ketmadi. Agar uylarga meteor tushib ketsa, mana shunaqa ko'rinadi. Qani keyingisini tashlaymiz. Ular meteorni ko'tarib turguncha men sizlarga Hello Neighbor 2 o'yin haqida aytib beraman. U qo'rqinchli o'yinlar ichiga kiradi. Siz shubhali qo'shningizni maxfiy sirni topishingiz kerak. Qo'rqinchli eshitilar. Bu o'yinda sizlar ko'plab yo'qolayotgan odamlarni Ravenbrook degan ochiq dunyoda qidirishinglar kerak bo'ladi. Lekin hech kimga ishonmanglar. Bu yoqda hamma shubha ostida. Hech kimga ishonma. Hatto Nolanga. Ana endi ikkinchi meteorit. Lekin bu safar u yonib turibdi. Meteoritni tashlanglar! Mani mashinam. Hello Neighbor 2 ni kompyuterda, Xboxda, Switchda va PlayStationda o'ynasanglar bo'ladi. Voy xudoyim. Meteorit haligacha yonib turibdi. To'xtachi. Hammasi joyida. Qandaydir mo'jiza bilan Chris haligacha tirik. Aqlimga balli. Jigarim, biza tirik qoldik. Chandlerga esa juda achinib ketdim. Oxirgi meteoritni ko'taringlar. Chandler, endi san mansan. Man boyman. Meteoritni tashlab yuborishni san aytasan. Meteoritni tashlaylik. Ha, Voy mayli. xudoyim, uchib kelyapti. Voy xudoyim. Xayr, Karl. Qani tirik qoldimmikan? Ha, Hello Neighbor 2 o'yinini pastga o'tib ko'chiringlar va o'yinni hoziroq o'ynanglar. Endi meteorit uylarga tushayotganda qatga bekinishni bilasizlar. Keyingi eksperiment uchun bu narsani bunga qo'shamiz. Va fil pastasini olamiz. Bu bakla esa hozirgi ko'rganinglardan 100 barobar katta. Hoy, tegma. Orqaga qoch. Hammanglar o'zinglarga xavfsiz joy topinglar, chunki hozir 100 barobar katta bang'illash bo'ladi. Man shu yerda turaman. Tomda lekin 100% xavfsiz. Man Tomga. O, menga qara, Jimmy, biz o'zi fillarni olib keldikmi, ularni tishini yuvish uchun? Chandler tashlashimiz bilan surgan. Men 100% xavfsiz joyda o'tiribman. Tortamiz. Voy xudoyim. Mana bunga qaranglar. Butun basseynni to'ldirib tashlayapti. Fil pastasi bo'yicha eng yangi rekord bo'ldi. Tutun bosib ketdi. Hozir shu basseynga sakrab yuborardim-u, lekin mumkin emasdi. Biz rasman Mark Roberdan zo'rroqmiz. Butun yerdagi boshqa odamlardan ham. Bundan yanada zo'r narsa nimaligini bilasanmi? Nolanning onasi. Nolanning onasidan yana nima zo'rroqligini bilasanmi? Keyingi eksperiment. Bu de o'rgimchak odamni professional kaskadyori. Bu esa o'rgimchak odamni ishlaydigan kostyumi. Va u hozir mana shu binoga chiqadi. Ketdi. O'rgimchak hissiyotlarni sezyapsanmi? Yaxshigina sezyapman. Bu o'rgimchak odam kiyimini birinchi bo'lib Jay Lazer yasagan va u 61 metrga ko'tarilgan. Dave hozir shunga o'xshash binoga chiqadi, lekin bu bino undan 2 barobar kattaroq bo'ladi. Gap yo'q. Voy voy voy, u rostdan ham. Rasmga olyapsanmi? Men ham olaman. Men qaysi balandlikdaligimni bilmayman, lekin chiqmagunimcha tushmayman. U hozir rostdan ham shu oynani tashqari tarafida turibdi. Oy! Oy! Sen yarim yo'ldasan. Manimcha ular yo'lni yarimdasan deyishdi. Gap yo'q, yomg'ir yog'yapti. Voy, yomon yog'ib ketdi. Bo'la qolsangchi. To'xta, kostyum ishlamayaptimi? Dave, bo'ldimi? Sani tushiramizmi? Hammasi yaxshi. Men ko'p marta o'rgimchak odam bo'lganman. O'rgimchak taslim bo'lmaydi. Menimcha hammasi yaxshi bo'ladi. Qanaqasi unaqa oddiy, a? Men chiqishga davom etaveraman. Tepaga chiqmagunimcha pastga tushmayman. Men hozir shu yerdan turib qaryapman, уже qo'rqib ketyapman boru. Endi tushunarli nimaga u o'rgimchak odamni dublyor. 120 metr. Dave, San psixoga Dave. U uddaladi. Ay, U uddaladi. Mana o'yin bo'ldi. Sanga жалко emas. Qachon keyingi o'rgimchak odam kinosi chiqadi? Aytish mumkin emas. Mayli, u Tom Hollanddan yaxshiroq. Ana endi sizlar kutgan vaqt keldi. Gidravlik press. Qo'yvor, Jimmy, вообще og'ir. Yo'lla, qani surlari o'tdi. Ha, mayli, Lamborghiniga ketsin. qarshi. Ko'ramiz qanchalik ezilarkan. Odatdagidek manekenlar ulardan tirik qolarmikin yo'qmi ko'ramiz. Maktabdagi bezorilar bilan shunaqa qildi. Kapot mashinadagi eng xavfsiz joy. Men seni himoya qilaman. Boshladik. Ketdi, jongidam. Jinni uxladi. Hammasi yaxshi. Oh, oh, voy xudoyim. Oh, oh, voy xudoyim. Oynalar sinib ketdi. Bu ahmoqgarchilik. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, bu Lamborghini boshqa yurmaydi. Olasanglar tuzatib oling. Men u tekis bo'lib qoladi deb o'yladim, lekin kelinglar Lamborghini portlatamiz. Bang'illat! O'zimni klyukva yig'uvchidek his qilyapman.